Assalomu alaykum. Bugun sizlarga umuman qizig'i bo'lmagan kunim bilan bo'lishaman. Ertalabdan bolani maktabga, bog'chaga tashlab, Lormed klinikasiga yo'l oldik. Klinikaga keldik, kassaga pul to'lab, очередь oldik. Uyda nonushta qilmaganimiz sabab, navbatimiz kelguncha yorim bilan kofexo'rlik qildik. Yorim o'z qo'llari bilan menga kofe tayyorlab berdilar. Mani shepim deb chaqiradilar. Siz yoringizni nima deb chaqiradilar? Kommentariyada yozib qoldiring. Yorim bilan hech bir paytda shamollamagan edik. Kechasi bilan isitma, bosh og'rig'i bo'lib, zo'rg'a tongga turib oldik. Xullas, navbatimiz kelib, vrachga kirib chiqdik. Bir dunyo ukol, dori yozib berishdi. Keyingi bekatimiz kutubxona edi. Kutubxonaga borib, qizimga, o'zimga va dadamiz o'zlariga kerakli kitoblarni sotib oldik. Qizim Yuksalish maktabida o'qiydi. Kitoblarni o'ziga tashlab, hilpirab turgan bayrog'imizni tomosha qilib, uyimizga qaytdik. Uyga kelishimiz bilan обед ga harakatimni boshladim. Tezda tovuq oyoqlarini yaxshilab qaynagan suvda yuvib, marinovka qilib oldim. Tovuq oyoqchalarini yoniga guruch qaynatadigan bo'ldim. Guruchni ham yaxshilab yuvib, ustiga tuz, ozgina yog' solib, bir-ikki aralashtirib qovurib oldim. Keyin suv quyib dimlab qo'ydim. Tovaga ozgina yog' quyib, tovuq oyoqchalarini tez-tez solib, buni ham dimlab qo'ydim. Albatta, ozginagina suv quyib, keyin tagini pastlab dimlab qo'ydim. Keyin bolajonlarimni xonasiga bir qator qaragunimcha, bolalarimni bog'chadan, maktabdan oladigan paytimiz bo'lib qolibdi. Chaqalog'imizni qaynona-oyijonlarga tashladik. Yana yorim bilan bits-bits qilib bog'chaga ham yetib oldik. O'g'lim bilan qizimni bog'chadan olib, o'g'limni sport zaliga tashladik. Qizimizni maktabidan olib, yana o'sha hilpirab turgan bayrog'imizni tomosha qilib qaytdik. Vau, qaranglar, qanaqa chiroyli. Uyga kelib yana ishlarimni boshlab oldim. Yig'ilgan ozgina kirlarim bor edi, shularni mashinkaga solib qo'ydim. Keyin qaynota dadajonimni yangi shimlarini tagini kesib, bosib, chiroyli qilib dazmollab qo'ydim. Yangi yil tugadi, lekin biz uyda hali tugamadi. Qizim bilan yangi yilni bugun tugatishga qaror qildik. Archa haqidagi she'rlarimizni aytib, yig'ishtirdik. Keyin dekabrgacha xayrlashib, podvalga joylab chiqdim. Podvaldan chiqib qarasam, kirlarim tarshiday qurib yotibdi. Kirlarimni yig'ib oldim, bolajonlarim keyin zaldan birin-ketin kelishib boshlashdi. Orada bolalarimni chayintirdim, ovqatlantirdim. Adamiz bilan yana ozgina bolalarimiz o'ynadi. Sizni kuningiz qanaqa o'tyapti? Kommentariyada bo'lishamiz. Kanalim yangi, layk bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bu mani birinchi vlogim. Xato kamchiliklariga uzr.